Aftidan Moldovadagi siyosiy vaziyat chigallashadiganga o'xshaydi. Prezidentlik saylovida g'alaba qozongan Maya Sanduga muxolif bo'lgan parlament unga qarshi amallarni boshladi. Sandu xonim esa o'z tarafdorlarini norozilik namoyishiga olib chiqdi. 6-dekabr yakshanba kuni Maya Sanduning 50 mingcha tarafdori poytaxt Kishinyovda to'plandilar. Parlament va hukumatni zudlik bilan iste'foga chiqishga, muddatidan oldingi parlament saylovini o'tkazishga chaqirdilar. Bunga parlamentning 3-dekabr kuni favqulodda majlisga to'planib, Maya Sanduga qarshi qarorlar qabul qilgani sabab bo'ldi. Xususan, mamlakatning axborot va xavfsizlik xizmati prezidentga bo'ysunmaydigan qaror olindi. Rossiya telekanallarining translyatsiyasini cheklash taqiqi olib tashlandi. Rus tilining Moldovadagi alohida maqomi yana kuchga kiritildi. Yevropa ittifoqi bilan yaqin aloqalar o'rnatish istagini ilgari surayotgan Maya Sandu saylovda Rossiya parast prezident Igor Dodonni yengdi. Ammo parlamentda Dodon tarafdorlari ko'pchilikni tashkil etadi. Igor Dodon incerca se defoc la țară. Igor Dodon o'z mag'lubiyatini tan olishni istamayotir. U hozir mamlakatga o't qo'yish, tartibsizliklarni keltirib chiqarish, Moldovani dunyodan ixotalashni xohlayapti. Buning uchun u parlamentda o'g'ri va korrupsionerlarni ishga soladi deb aytgan o'z tarafdorlari qarshisida chiqish qilgan Maya Sandu. U 24-dekabr kuni Moldova prezidenti sifatida faoliyatini boshlashi kerak.